baş demiyorum. Yo, umr yo'ldoshim deydigan erkaklardan, o'g'il bolalardan, haqiqiy kuyovlardan emas. Rahmat. Hech xavotir olmang, bu xonadon kelganlar norozi bo'lib ketmagan. Vaqt ochilib ketgan. Xudo xolisa, bu ham vaqt ochilmagan. Sardor shunaqa savollari bor. Men so'radim. O'zi hali ishlardan keyin ham Sardor olib chiqqan, deymiz-ku. Safar ketishdan oldin. Amin, amin, Rabbil alamin, Allahu akbar. Otam rahmat, barizga shukr. Eshitdirishdi adam hammalik. Mana hozir bitta rahbarimiz qolganlar, shularni kutib turamiz. Esanamon kelsalar, esanamon boshlab yuboramiz. Hozir hamma jarayonni tayyorlab qo'yishdi. Ana milliy kanaldan ko'rsatishadi. Aytaman qachonligini, otagina. Abu, shuna bermada qo'yinglar. Mashinaga boshlariga taqab oladimi? Shu zamonda. Kriyiz o'qilib ketdi. Voy. Siz mashinada endi tushdingiz. Men 10 minutdan beri. Mashina hammamizda. Uni zapis. Ketdi. Assalomu alaykum. Emni so'q qoldim-a? Boshqatda. Yes? Yes. Assalomu alaykum. Nishonda ko'rsatuv bugun. Mana shu xonandonda mehmonda. Bu yerda xonanda Abdulla Qurbonov yashaydilar. Bu o'g'illari. Yo'qmi? Bu administratorlar. Assalomu alaykum. Men bu xonadonga kirganda birinchi bo'lib hovlida qayerdadir tandir bo'ladi deb o'ylagandim. Negaligini hozir savol-javobdan bilasiz. Menimcha Abdulla Qurbonovni bolaligidan bilganlar bilishadi. Nima uchun men bu narsani aytayotganimni? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, tushunmisiz? Sizni ofisingizga kelgandim, lekin uyingizga birinchi marta kelishim. Aranjereya-ku, bu aranjereya. Inshaalloh. Yaxshimisiz? Tushunmisiz? Xayrli qilsin. Yaxshi kelyapsiz. Bu sizni o'zingizni dizayningiz bilan qilingan buni xonadon? Shunaqa shey, o'zimizni shu. Bu yoqda nima? Buni to'sib qo'yibsiz. Yo'q, bu mashina kirganda mabodo endi qishlarda sovuq bo'lmasin deb, u yoq hovlida, u yoq taraf. Past tarafga ota-onamizga qilib birinchi u yoq tarafni. Validalarimni uchun qilganman deb past taraf. Shu bola chaqam bilan yashashim uchun ota-onamni ko'magligida, ularni boshqoshligida shu joylarni qurganmiz. Hovlida o'simliklar yo'qmi? Hovlida bor, gilos daraximiz bor, archamiz bor hovlimizda. Uyni ichida birinchi marta ko'rishimda unaqa. Endi buni o'simlik. Bular meni do'stlarim. Boya mana operator bo'lib gapirib turdim. Bular bilan men ham suhbat bo'laman. Bir xil payt hammadan yolg'iz qolganda yolg'iz yori Alloh deymiz. Shunaqa payt mashin. Yo'q, unaqa deyman. Vallo, endi ko'chat bu gullar hech qachon insonga do'st bo'la olmaydi bular. Bular sir saqlay olmaydi. Yo'q, bular tutaganda bular bilan gaplashish mumkin, lekin tirik holatda bular bilan gaplashib bo'lmaydi. Ya. Chiqib Sardor hamat. Qatib o'tiramiz, rejissor akamiz. Qatib ravoq ko'rsatdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nima ichas? Kofe ichasmi? Yo'q, hech narsa ichmayman. Mamma, mantel ichib. Shundan olmadi de mam bu yana. Shundan ochayim, shuning ochayim. Yo'q, hozir emas, hozir emas. O'zim aytaman qachon ichish. O'zim ichishim. Sardor Sheyx, savollar qanaqa? Shuni bilib olganim yaxshi mabodo endi. Savollar suhbat? O'zi as unaqacha bir. Sizlarni bir xil savollaringiz tupikka tiqib qo'yadi, o'shaning uchun iloji boricha. Mana Muzaffar ikkinchi o'g'lim mana keldilar. Ikkinchi o'g'lim. Yaxshi kelyapsiz. Katta o'g'lingiz Habibulloh. U futbolga ishqvoz bo'lgani uchun futbolni makoni Barselonada, Lahoda, Ispaniya shahrida. O'sha yerda o'qib, ham futbolga qatnashish arafasida Lahoda xolasi. Sizlarning hovlinglar anaqada emasmidi? Shtatda emasmidi? Biz Birlik mahallasida. Ha, Birlik. Bittan bir 3 km narida. Bet. Ha, butga yaqinmi? Ha, yaqin ota hovlimizga ham. Bet shuning shu o'rigzor mahallaning Izza mahallasi deyiladi. Izza. Qo'shnimiz bor san'atkorlardan Ilhomjon aka farmoni. Orqa ko'chada turadilar ular. Bizdan sal pastroqdan Narivet Davazbek akam turadilar, Olimov.
Abdulloh Qurbonov xos xonadoniga kirsam, hovlisida qayerdadir nazarimda tandir bo'ladi deb o'ylagandim. Tandir bor shu yerda. Ha, hovlimda turibdi. Hovlimda tandir bor. Eslab, ha? Ha, tandir yoshligimda novoy bo'lganman. O'sha o'shanga beruvdim-ku, novoychilikda mehnat orqasidan katta bo'lganman. Hojonam o'sha paytlarda non yopardilar, men bolaligimda. Men o'sha novoychilikni o'zimiz halol kasb, mehnati juda og'ir, lekin u kasb orqasidan faqat rahmat eshitadigan kasbdi. Chunki non aziz-ku, non sotib sotganman. Rolingiz bo'lgan. Onam yopardilar, men bor sotib kelib. Shu muomalada gap qotdi, shu muomala qilishni bilardim yoshligimdan. Shu bizning kattalarimiz har qanaqa sharoitda ham qo'lingni ko'ksingga qo'y. Qo'li ko'ksida odamni yomonlik kutmayman misol. Oq qorani tanitgan menga ko'proq bozor bo'lganda, shu yoshligimizda shu bozorda non sotib kelib, odamlarni mehnatini ko'rib onamga yana ham bo'lgan muhabbatim, onamni shu niyat qilardim. Alloh menga kasb bergin. Shu onamlarni shu tandirdan xalos qiling. Endi o'zingiz o'yling, 50 ta non yopish uchun ona izorim, onamlar va mehribon onam 50 marta olovga kirib chiqardi. Shu ko'zim ko'rganda shu kunlarni. O'sha paytlarda yig'lagan kunlarim bo'lganda, endi bu kasb, buni masalan men endi qanaqa yig'laganmanki, onamda endi onam dunyo keltirganlar, shu tandirga kirganlarda ko'rib, ey Xudoyim, so'raganman, menga kasb berginki, shu onam shu tandirdan xalos qiling. Mani duoyiga qo'yim, duo qilib o'tirsinlar, shu biz rohatimizni ko'rsinlar. Mana Xudoga shukr, shukrlarga ham erishdim. Eng ko'proq shu niyat qilardim. Shu boy bo'lsam, halol pul topsam, shu onamni, otamni shu hojiga olib borsam, Makkaga olib borsam, Xudoga shukr, shukrlariga ham erishdim. Endi niyatga qarab bu hamma narsa. Olib borib keldingiz. Alhamdulillah, Xudoga shukr, niyatlarimga yetdim. Onangiz novoylik qilgan paytda dadangiz, hoji otamiz shofyorlik bilan shug'ullanardilar. Bu 5-chi taksopark degan korxona bo'lardi, shu yerda taksi haydab bizni katta qilganlar, shu yetardilar. Endi odamlarni shu gaplari bordi, hoji dodamlarni saru sigirni sog'ib katta qilganman sanlarni desalar, man nima unaqa derdilar. Nima keyin bilsam, taksilar oldin saru bo'lganku, shu saru taksida haydab odamlarni hojatini chiqarib sanlarni katta qilganman. Bu gapdan ma'no shuki, men misol birovni burnini qonatib, yo birovga zulm qilib, yo birovni dilini og'ritib sizlarni katta qilmaganman, mehnat bilan, mashaqqat bilan. O'zi biz 9 o'g'il bir qizmiz oila xonadonda. O'zi aslida 10 o'g'il bir qiz bo'lganmiz. Endi hozir kunda 2 akamiz dunyodan ko'z yumishgan, qolganlari hayot. Men 7-chi farzandman xonadonda. Mendan keyin yana 3 akamiz bor. Ijoddan gap chiqib ketdi, muxlislardan savol tushib qoldi, shunaqa. Hozirgi kunda nima bilan, qani yangi g'oyiz deyishganda, keldi shuni ijro qildik. Hozirgi kun qarang, shu bittada shu hali na musiqa, na bir unga bitta proyekt tayinlamaganman, lekin ichimda yonib turibdi-da shu so'zlar. Hali unaqa she'rlardan o'zim bilan yurgan, mana ko'pda yonimda yob yuraman ko'pincha shu she'rlarimni, shu ish ijro qilmoqchi bo'lgan qo'shiqlarimni. Ayniqsa imini shaxsan o'sha kuni shu qo'shiq kelib qoldi-da, shu panjaradan porlamagin, yulduz meni chorlamagin, yurgin deya zorlamagin, men baribir bora olmayman. Panjarada? Men bu bilasizmi, ani meni ichimda yonib turgani deganimki, men uni o'sha safar ketganimda, safarlarga ketdik-ku, endi orada qancha menda ham qanaqa sinovlar o'tmadi boshimdan. Lekin Allohga shukr. Har narsani men o'zimga saboq deb bilaman, shu qaysidir Allohni inoyati deb baribir. Shu peshanamda bor. Buni masalan men bekita olmayman. Buni misol undan qocha olmaysiz. Bor, bo'lish kerak bo'lgan narsa bo'ladi. Bo'lish kerak emish, taqdiringizda bitilgan bo'ladi. Men ijodimga agar yana agar qaytadigan bo'lsak, ijodim yonib yotilmay ichimda. Rostdan. Xudo xolasa inshaalloh shu yaqinda ham gapirdim, mana bu yil haqiqiy 30 yil bo'ldi shu mashhur bo'lib, shu sahnaga chiqib, xalq nazariga tushganim. 30 yil hazil ekan,
وقت ماز اوت زیلده آرامزدن نیشته استازلرمز یا قطیق آرامزدن مثال نی نی اولوغ بیوگ سنتکارلرمز دنیا دن اوت گیشت مثال لیکن منشو بزده خاله رسکمز بار کی خاله یعنی ایجادمز یعنی بیاد که یعنی بار کی خاله کرستم خدا خاله سه البته سخنه ده اینده بو کنسیت که تیرگلینه باش لگم من خدا خاله آه کنسیت که؟ آه انشاءالله نسید سه شو بویلدن قالدر میمن شو اوتز یلی خصابات دیمز من اوتز یلی یوبیلی کنسیر دیمز من بر چرایلی قلب تقدیمات خلمز خدا حاله سو پایید البته یانمز ده بوله سردار جان سزه جدا حرمت خلمز خدا گشکر عقلیز فکریز دنیا غرشیز باش قچه بلمز خدا گشکر اوز بگیم از تویلر یه کنسیت دادن خالش میده مثلا من چه تیلی ده بزگه اخشب توی قمیده هیچ قیسه دولت ده من یک بسه کریه بزنه اوز بکستانمز دگه بوله دگان توی قشم هیچ قیسه دولت ده اونقه بو مسه کری نمی کنم کور میگم من دیگه شو یاش میگه چه توی لرم از باشکه چه یعنی هم خواز من یه اینگه قانون لگ کچکی کرب اگر دکی شو یعنی هم قس قرب یعنی هم یعنی ده گزل بولد یعنی هم باشکه چرا بولشی ممکن یعنی هم بر قس قرلی را بولشی ممکن یعنی خدا بلده این دو من عبدالله قربانو نفقت من کب چلی اکی قل قیافه ده بلشد ده وجود قیم بر آدم ده او مجسم بولشه صحبت تا مدنیتیز منه یلانه تربیسه مثلا یلا گروهون تربیسه مدنیتلی صحبت تا باشقه چست لیکن بزه من اکران ده کورگانمز دیت آمن دیم لیکن تلیفون ده کورا دیگان نرسالارمز ده بزه باشقه چه عبدالله قربانو فکرامز ده مطلق اوزگه بونگه نمدر سبب بولده ما اوزو یو سزه شو ایچکی خیزه در بر ترافیزمه بو یعنی ما در سبب بود درادم شنگا بر بردن یا اوزگار باشکه چه عبدالله قربانوف که ایلانو کالش سیزگی خیات ده همه نرسه بولد سیزگی مثال اوزدن اوزگ کشنمه بومی دیو مثال مثلا من گه تیه مثل من تیه میمن دیگه چکم گه روب دیم ته تیه پویسه یا که اصاب که تیه پویسه بابر خرقند آدم میم جخل بولد خرقند آدم میم من هم همی جخل چخص عقل که ده دیگه دیو شنگا بولد من نیم من هم انسان منو من هم خمه گخشگم آدم لدن اجرال دیگان جوه نشکی فقط شو به سخنه آدم لرمز دیم سخنه که چکر آدم لرن کوین نال دیگان کسپ مشونه قه اینده این دمه سیز این دمی اتر ور سیز مثال شخصیت که تیسه سردار خلقن دا آدم هم یکی سیز بر هنو جغزگی تیه دیگان گب گپر ایتو منو مشی بود تلفون لده نمله باب گیت مده خدا آقا شکر توی گکرسم هم او دقیقی لشتن خدا آنو دست رزم اشکال میکرد کنم نیگه بز رزقم شو خلق بلم مثال من نیشته سنتکار لبنن سن منگه بارگم بسم هم مثال چونو بیت کنه چونو بیت کن چون مگن مثال من ناتو رو ایلگم بسه او یا قوزگه خواله هر قنده انسانیم ویجدانگه ایمانگه خواله گپرشته هم گپ بارده سلد گپرش بار یکی سند گپرش بارده سله دیگنده کبچلی این عدرسی گه کبچلی این شخصیت دیگه گپرش یا من نرسه دیگه میگه اوشه بوشه قازانده بزن قیمیمز دیگه مثال اگر سند دیگه مثل ده اگر بر جنجل گیب چخصه یا گی بر شخصیت گیه تیه دیگه گیب گپرسه او بر بر خلقن ده آدم ده غرور بار منه من ارکی من اغول باله من خدا بشکر من اوزم خمایه لمسن اون ده گپ سوز له اگر کوب نرسه گاب کلش ممکنه ای سر بار آخره یا بر ماجرا بلن بر جنجل بلن دختش ممکنه شون چکی بلاس ما مخردن خالیقف و فاروق زاکیروف دیگه مکتب نو اوتگین عبدالله قربانف بسه خمه بزه بلن بزه سنه تاله میان بلده معامله سنه قنقه لگینه راست خم اونخ بر کبر سیزلگی زیان بلن بزه شونه ایت یپ من ده خلیگه تلیفون ده اون باشقسنو کورگانمیز ده حیرت لنمیز ده در حقیقت خلق باشقا چه اویلیده ده خلق نمو چون بو منق خیات ده اوشه باقلق مشمش لرنه ما در سبب ما بونگه راست خم بیکارگو چو میلیون دیم زمه یو که قناق در بر گروخ ده قناق در بر پریکول خلشه یعنی نمانه در آست ده نما در سبب نما در تاثر اتب شنقه حالات که چشده ما دیگن نظرده سوال بردم ده بانه ده مو چون بردن اگه اوزگارب قالده شو طریقه ده بالا لکتن شو جده اکی جده بر مدنیت کچلی بگن انسان لانه شاگرد بگن سده
Va bundan haqiqat ekranda ham ko'ramiz, konsertda ham ko'ramiz, el xizmatida ham ko'ramiz. Ammo lekin va biroq. Ammo lekin va biroq. Sardor. Mana men o'rnimga agar boshqa odam bo'lsa, nimalar bo'lib ketgan bo'lishi mumkin edi. Hamma narsaning tagida bir hikmat bor. Duoga omondir, qarg'ish odin yomondir. Duolarning kuchi avvalam bor. Men agar haq bo'lsam, ishtimadan qaytmayman. Shu tarafim bor. Haq bo'lsam, nohaq bo'lsam, jin turib, boy yetganim bor, uzr so'rayman men. Lekin siz tarafdan o'sha telefon aniq bitta voqealarni oladigan bo'lsak, masalan, hamkasblar bilan urushda sizni tarafingizdan boshlangan narsa edi o'sha umraga borganingizdan nazarimda. Qarang. Agar Jahongir masalasida agar men tanqid sizni u shaxsiy fikringiz masalan de, hozir men ajratib bermoqchiman shu savolni. Ya'ni u qaysidir hamkasbga siz e'tirozingiz bu sizni shaxsiy fikringiz. Men hech narsa deyapman, lekin siz o'zingiz ham bilsangiz kerak, xalqi nimasi Abdulla Qurbonovga e'tiroz bo'lgani u sizni hamkasbingiz bilan urushganingiz emas. Aynan qayerda turib urushganingiz bo'ldi. Yo'q, endi qayerda u xatti bo'lishimizdan qat'iy nazar yer yuzi Allohnikida. Endi menga yetdi. Umraga borgan odam nimaga bu narsa shu darajagacha u hech bo'lmasa o'sha yerda urushmasa bo'lardi-ku degan narsani xalq e'tiroz manimcha sizga bo'ldi shekil, men bitta ham qaringda mana. O'sha masalani men o'zimiz o'zaro men buni oldingi suhbatlarda ham gapirib o'tdim. Masalan, men o'ziga yaqin bo'lgan hamkasblarimiz bor. O'shalarga aytganman-da, qarang-da, bu degani qilmagan bu ish. O'zim ham masalan, ikki og'iz mana shu Telegramlarda gap, ishoning, o'shandan keyin Telegramlarga ham kirmaydigan bo'ldim. Men o'sha Jahongirni o'ziga gapirib qo'yiladigan, ommaga gapirib olmasin, hadib ommaning shaxsiyatiga, boshqa san'atkorlarni shaxsiyatiga tegadigan gap bo'yapti, gapirib qo'yiladigan uni men o'zimni ukalarim, o'zimni qadrdonlarim deb bilganlarim, birga tuz nasiba tatib yurgan odamlarim chiqarib yuborgan. Haligacha u odam kimligini menga aytishmaydi. Kim chiqarib yuborgan bo'lmasa, o'shandan keyin uzoqlashib ham ketdik. Negaki, odam bilgandan keyin, odam bir narsani bilganingizdan keyin, do'st kim, dushman kim, oxirgi paytda bilmay qolasiz. Bu qirilgur telefonni bitta o'tirganingiz ham, u bittada ovqatlanish kerak turgani qo'rqib qo'ygandi, ishonasiz. O'sha umraga borganda telefonni o'chirib qo'yish kerak ekan-da, fikru xayoli boshqa narsaga qaradi. Endi shunaqa deysiz, endi bu bog'lanib turadigan narsa, bu bog'lovchi bo'lgandan keyin yonimda bo'ldi-da bu telefon. O'sha o'zimga ham keyin afsuslandim, misolim, afsuslanaman. Men to'g'rimda odamlarning fikri boshqacha bo'lishini xohlamaganman, misol, xohlamayman ham. Men bu bolani o'zim yaxshi ko'rardim. Masalan, Jahongirni men o'zi ham biladi. O'zim yaxshi ko'rardim mana shu o'tirgan xonadoningizda. Men darvozamni ochib kutib olganman. Bag'rimni ochib kelib, mana yaxshi kunlarimda ko'p xizmatda bo'lgan bu bola. Mana ishoning, o'shandan keyin ko'rishmadik. May oyida bo'lgan bo'lsa, iyun, iyul, avgust, sentyabr, oktyabr, noyabr, dekabr oyida bir joyda to'yda ko'rdim. O'zim borib qo'l uzatib ko'rishdim. Jahongir yaxshimisan ukam? Aka yaxshiman, o'zingiz yaxshimisiz? Deb kulib, bormisiz? Boshqa hech qanaqa misol gap ham ochmadi. Men ham o'zing yaxshimisan, tinchmisan bo'ldi. Misol, umam bilan oldimga kelib ko'rishgan edim. Men o'zim borib ko'rishdim. Menki men o'zim yaxshi ko'rgan odamimni o'zimni itarib yuborolmayman. Qalbingizga kirgan narsani chiqarib yuborolmaysiz, misol eshitgan narsangiz ba'zi menga xulosa qiladi, eshitadi, menga analiz qiladi. Men bu bolani o'zim hurmat qilganim uchun gapirib qo'yinglar, qo'yinglar ertaga o'ziga zulm qilmasin degan maqsadda gapiribman, uni butun xalqqa qo'yib yuborishdi. Shu Telegramda o'zim salom alaykum yurgan bolalarga gapirganman, gapirib qo'yinglar deb. Bo'lmasa shukr ekan, misol, akam men qiziqchi shukr ekanlar bo'lganlar edi. Bo'lmasa Botir ukam bo'lgan, Inomxo'jayev ukam men degan. Endi Aziz degan ukamiz bor. Ichimizda san'atga taalluqli bo'lmagan shaxslar ham bo'lgan-da, ularni hozir aytadiku, o'g'irlagan odam bitta, gumon mingta bo'ladi. Voyaga yetganimni men Allohga tavakkal qilib qo'yganman. Mayli, Alloh o'zi ko'rib turibdi. Masalan, men unga yomon niyatda misol yo'q, bir unga bir
muammo bo'lishini xolab gapirmaganman deyman. To'g'ri ma'noda gapirganman. Ko'rdingizmi, nimasi? Mana shu ommaga chiqib ketdi, ommaning ichida boshqacha fikrlanib ketdi. Mana yarasha olasizlar-da, mana shu hamkasblar aro urushasizlar, har balo bo'ladi-da, yarasha olasizlar. Lekin uni natijasida bir-biringizga gapirgan gaplar nimalar bo'lgani o'sha san'atkorga baribir qora dog'ni qoldirmay iloji yo'q. Masalan, Jamshid Abdazimov bilan bo'lgan voqea yuzasidan to'g'risi men buni rostdan emas, qanaqadir bir PR sifatida qabul qildim, reklamadek qanaqadir. Ishongim kelmadi negadir ham. Qanaqa qilib Abdulla Qurbonov va Jamshid Azimov uni pasportini otib yuborgan, yana kelib Moskvada. Jamshid Abdazimov, qarang, shu bola bo'lmasa o'zimmi ham shogirdimizda, o'zimiz ukamizda. Qat yoshligidan shu san'atga kirib kelgandan buni bilaman-da bu bolani. Men uni onalari, oilasi yaxshi ko'rishadi. Men ham uni bilardim. Erkatoy bola Toshkentda shu. Oka duo qiling, oka ustoz duo qiling deb yurgan. Ukalarimizdan bittasi deyman bitta. Agar Jamshidni temasiga to'xtaydigan bo'lsak. Moskvaga borishga sababchi ham o'zimman. Sababchisi ham o'zim. Meni orzu qilgan, niyat qilgan bitta muxlisimizda, o'sha muxlisimiz o'zi Moskvada turadi, o'zi u odam tojikistonlik. 20 yil, 25 yil deganda Moskvaga bordim. O'g'lim shu Ispaniyaga ketadigan bo'lib qoldi. Shu sabab bilan Moskvaga o'g'lim bilan konsulstvaga, elchixonaga kiradigan bo'lib boruvdik. Shu sabab bo'lib bir muxlisimiz bizga bog'landi. Shu tojikistonlik ekan. O'zbek millati, lekin o'zi Dushanbeda Tojikistonda istiqomat qiladi. Shu bola Abdulla aka, men sizni niyat qilgan edim, o'zi mana Moskvaga kelib qoldingiz. O'sha yerda endi o'g'lim bilan ishimiz bo'lgan paytda etga-betga olib borib yurdi, xizmatimizni qildi. Shu yerdagi aka xizmat qilib berasizmi to'ylarimiz, to'y qilsam. Rosa niyat qilganman, onam yaxshi ko'radilar. Mayli, nasibam qo'shilgan bo'lsa. Taqdir taqazosi bilan ular Toshkentga kelishdi. Toshkentga kelishganda biz bilan shu shartnoma qilishayotganda orada bir Surxondaryoga to'yga boradigan bo'lib qoldik. Shu bir polvon yigitimiz, bir chempion yigitimiz uylanadigan bo'ldi, shuning to'yiga bordik endi. Shu yerda Jamshid Azimov, Jamshid Abdazimov ham bor edi. Shu yerda men aytdimki, Jamshid mana Moskvadan kelgan mehmonlarimiz, ukalarimiz, shular bilan suhbatlashib turing dedik. Shunda aka uka bo'lgan, men ham tanishtirdim, men Toshkentlik ukam, yaxshi yigit. Shu nasibasi qo'shilgan ekan, shuni to'y qashamini orasiga shu Jamshidni ham tuz nasibasi qo'shilgan ekan, keyin u to'y egasi Abdullaga da Jamshidni ham etadigan bo'ldim to'yga. Siz o'z to'ysizni xohlasangiz, kim etsangiz bajonidil, bexijolat. Bittan birga ketadigan bo'ldim. Birga ketdik ham samolyotlarda, men bilan birga ketdi, bordik, xizmat qildik. Moskvada. Moskvada. Yetdi mana men o'zi ham biladi, o'zi ham tan oldi mana kelib. Aka, uzr. Men ham aytdim, ukam mendan o'tgan bo'lsa, mendan uzr. Sendan o'tgan bo'lsa, men xalq oldiga olib chiqdim uni. Biz uzr so'rayman, men yana mana shu ko'rsatuv orqali ham agar shu muxlislarimiz bezovda qilib, shunchalik bizni orqamizdan qayg'urishgan muxlislarimiz boriga shukrki, odamga g'animat dunyodamiz. Keyin u yoqda o'zi bo'lgan ishlarni tegida pasport yo'qolgan. U pasport yo'qolishiga misol men bilan kelib chiqmagan u mojaro. U boshqa odam bilan bo'lgan mojaroda unga meni hech qanaqa taalluqli, men masalan Barsetkasi menda bo'lgan bo'lsa, men Barsetkasining ichidan ko'r cho'pini ham olganim yo'q, yo'q, buni orta narsasiga menga nima kerak uni pasport. Yo'q, o'sha yerda birgasizlar, o'sha yerda bir-biringlar bilan shuni hal qilib olish imkoni yo'qmi? Bu yoqqa borib u vizaga chiqaryapti. Yana o'ttigi so'zlar ana qarang-da, ko'rdingiz. Juda ham bir Jamshid u qo'yib yuborganda, masalan, men yarashib ketadigan haqoratlamas edi-da, taqdir. O'zimcha qo'ymaganman de internetga. Ko'ryapsizmi? U qo'yib yuborgan. O'zi yo'qotibdi pasportini, men yo'qotmaganman. Keyin mana u narsalar o'tib ketdi, keyin keldi Toshkentga. Qanaqa qilib keldi? 3 kun poylab turdim men uni Moskvada. Agar kelganda, men o'sha yerda bunaqa internetga ham qo'yish shart emas edi. Men 3 kun masalan u o'zining muxlislari bilan birga bo'lib ketdi. Men o'zim bu yoqda, o'zim harakatimda, o'zim yo'limda yurib 3 kun o'sha yerda bo'ldim yana Moskvada. 3 kunning ichida kelmadi-da, keyin aytdiki, men samolyotga chiqib Toshkentga qo'nganimdan keyin bu internetga qo'yib yuborgan. Haligidek o'zidan fikr chiqarib. Yo, Abdulla aka, bitta shahardasizlar.
deyarli endi Moskvaga borgan odam ikkita san'atkor asosan bitta mehmonxonaga joylashadi, deyarli bitta etajda bo'ladi. Sizlar boshqa-boshqa joyda bo'lganmisizlar shunaqa bir-biringizga video qiladigan darajada? Yo'q. Shunda yonidagi xonaga kirib, Abdulla aka, qani mening pasportim. O'shancha aytolmadim, men uchun bu qanaqadir bir PR reklama deb tuyuldi. Chunki o'tdagi so'zlar, tahdidlar bu aqlga sig'adigan darajadagi gaplamas. Odamlarimiz bitta nima uchun odamlar? Nimaga odamlar? U misol u o'zini dunyo qarash bilan gapirganda, o'zini ani fikrlash. Shunda shunchaki pasporti yo'qoldi, unda sizni aybladimi shunda? Unda meni aybladi. U men yo'qotmaganman deb pasportini. Shu agar sabr qilib o'zini xatosini tan olganda, agar hech qanaqa bunaqa priklyucheniyada kelib chiqmasdi, muammolar kelib chiqmasdi. Agar o'zidan o'ziga o'zi savol berib, nimadan chiqdi shu? Masalan, men unga qo'l ko'taradigan yo'q, misol menga qo'l ko'taradigan odam emasmizdi. Urush hech narsa bo'lmagan, shunchaki pasporti yo'qoldimi shu? Endi u o'sha bir mendan tashqari men uxlagan bo'lganman. U masalan, kim bilandir o'zida nima kelib chiqqan bo'lsa ham, u men uxlagan paytimda bo'lgan. Men dam olayotgan bo'lganman. Masalan, u Jamshidni videosi bilan meni muxlislarim hamchi shunaqa menga telefonlar bo'yapti, qo'ng'iroqlar. Okay, nima qiling, nima yeb, men hech nima qilmayman. Hech qanaqa hech nima yo'q, eson-omon yetib keladi, xudo xolasa. Sizga nima bunaqa anaqa qilyapti? Shaxsiy adovatini gapirib, elga men ma'lum qilyapti. Endi uni dunyo qarash bilan meni dunyo qarashim farqi bor-da. Masalan, menga o'sha paytda odamlar aytgan odamlar, "Bu nimaga siz javob qaytarmayapsiz? Menda sabr bor." Mayli, u besabrlik qilayotgandir, kesin kelar, u o'zini fikrini gapiradi, men o'zimni fikrimni gapiraman. Keldi ham, uyimga chaqirdim. Men dedim, ko'cha kuyda aytib, bu yerda gaplashmayman, ukam, kel uyimga. Men uyim ochiq, darvozam ochiq keldi. Keldi uyimda, o'tirdi, gaplashdik. Okay, men endi o'sha kuni sizdan nimani mendan ko'rasan? Sizdan ko'rdim. Men seni pasportingni qo'limga olganim yo'q-ku. Yo'q, sizga pasport nimaga kerak o'zi? Bu vapshim, men masalan, o'zingiz pasportingiz yo'qmi? Unga o'xshagan qiyofam, uni pasport bilan o'tib ketishingiz kerakmi, qochishingiz kerakmi? Qanaqadir bir aqlga bovar qilmaydigan voqea-da. Endi u o'zini aybi bilan yo'qolgan, pasporti u. Meni aybim bilan emas. Men yana mana xalq oldida ham gapiraman. Har qanday joyda gapir. U pasport yo'qolganmi yoki katta pul yo'qolganmi? To'g'risini aytganda. Pul yo'qolmaganmi? Faqat pasportmi deysiz xolos? Pasportini o'zi yo'qolgan, hech qanaqa men uni hech kim hech nimasiga haqqiga xiyonat qilmagan. Xudoga shukr, men uni boshqa narsasi yo'qdi-ku, hech nimasi kerak emas. Menga eson-omon tinchgina shu bola chaqasini oldiga kelsa bo'ldi. Shu fikrda bo'lganman o'sha kuni. Men masalan uni pasportini agar o'lik agar qo'limga ushlagan bo'lsa qo'limga ushlamaganman pasportini o'sha kuni. To'g'ri, endi u o'zi yo'qotgan, qatga qo'ygan, qanaqa qilib yo'qotgan, uni o'zini o'ziga ma'lum, o'zining ukasi bo'lgan jigari yonida. U birinchi bizani kutib olishgan joy, men billa bo'lganmiz, bitta dacha qilib qo'yishganda dachada. Mana men Moskvaga borgandan keyin gastinitsida yotoqxonada yotmaydikdi. O'rmonni ichiga olib boring, Moskva o'rmoni bilan ajraladi. Shu o'rmoniga olib boringlar deb, shu archalarning ichida biz ham bir Moskvaga borganda bir o'sha yerda yashay qolamiz deb to'y egasi qatga joy qilib qo'yibdi. Mana o'sha o'rmonga kattaish ichiga chiroyli bir sharoit qilib qo'yginki, bir dam olib ham kelamiz degan maqsadda o'rmonning ichida bo'lgan bu masal. Tushunarli unda. Nimalar yo'qolgan, nimalar bo'lgan, uni ertasiga tushungansizlar xullas. Siz mehmonxonada deb o'ylovdim. Ya bu endi o'rmonda. Endi boy pasportni ko'ra o'zingizni yo'qotib qo'ymaganingizlarga. Naqsin meni balodir. O'rmonda men qayerdaman? Endi yetga borganda. Unda savol yo'q bu yuzasidan endi tushundim. Mana yuzingizdagi chandiqlar o'sha yoshlikdagi erkalik. 2002-yili shu xizmat safardan qaytayotganda bozorga to'xtaganmiz. Biz bozorimiz bo'lardi oldim, Ko'kcha bozor, qaynoqlar oldim. O'sha mahalladan mana ota-onamizni ko'ramiz, oilamizga kelamiz, shu uyimda yashardim o'sha yilda ham. Kelayotganda shu qaymoq oldim, oqlovlar olib shu yo'limizga shu Moskvich degan rusumli mashina chiqqan, uni agar urmay deb o'zim avtohalokatga uchraganman. Siz qanaqa rusumli mashinada bo'lasiz? Menda Nexia mashinada bo'lganman. Nexiada shunda aylanib o'taman deb shu orqa balonimiz yo'l chetidagi bardyorga betonga tegib ko'tarilib ag'anib ketganman. Shunda shu qaymoq bonkalari, shu yuzimizdagi hamma dog'lar, shu qaymoqni
asoratish, qaymoq yirtib olgan yuzlarim. Undan keyin ikkita odamlar menga undan tashqari o'zimga ham yetishtani plastik operatsiya. Bu plastik operatsiya nima qilib beraman? Nima qilib beradi endi men yuzimni tekislab qo'yib meni boshqa Abdulla qilib qo'ya olmaydi. Ushba, o'sha Abdullamizda to'g'risi. Men ham operatsiyadan charchaganman unaqa narsadan. Yetadi o'shanda 6 oy shifoxonada yotganman shu mashin. Faqat shu bosh qismim ko'p jarohat yeganda o'shanda. Satrasenya deydi, bosh chayqal, miya chayqalish kasalligi o'shanda giriftor bo'lganman. To'g'rimdan yana mendan qarama-qarshimda mashina kelayotgan bo'lganda, ya'ni uni ham urmaydiganman-da, ha yo'lga chiqib Moskvich rusumli mashinada olaman, u buzilib qolgan. Uni ichida odammi bilamiz uni. Agar uni to'g'ri borib urganimda edi, birovni umriga zolim bo'lib qolardi. Birovni bo'lganda ham mening uni ichida esimda bor haligacha 4 ta bola bo'lgan uni ichida. 4 ta bolani umriga men agar labovoy borib urganimda o'rtasidan urardim-da endi edi. Nima bo'lsam o'zim bo'laydiganman-da, u ularni urmaydi deb turib o'nga burib, eslay olmayman-da, o'nga burib shu chapga burilganda shu bardyor orqa balonga to'g'ri kelib qolgan, o'sha orqa balonga kuch bo'lganda motor oldida bo'ladi, mashina yengil bo'lganda niks. O'shanda ko'tarilib ketgan, shuning ichida qolgan. Bitta o'zim bo'lmaganman o'shanda ham. Mani jigarim akmalukan bo'lgan yonimda. Hech qanday narsa qilmaganman. Unga uni Alloh shu oldimda o'tirganiga u oldi oyna ochiq bo'lgan, shundan tushib qolib, keyin mani mana shunaqa ahvolimda shifoxonaga olib borgan. Men yana Alloh shu qaytib bergan deymanda. U nimaki u mashina ag'anaganda endi Nexani ham aniq temirlari juda unaqa asrab qoladigan darajada emas ekanda o'sha payt. Masalan, men yana ham qaysidir joyim Allohga xush kelganda shu Alloh asraganman. Shu yana ham umrim bor ekan, yana shu xizmatga yana qilaman. Men o'shanda aytardim, aytgan edim, onamlik, ona endi boshqa ishlar eta olmasam kerak deganda o'shanda oqqan daryo yaralgan. Ha, ana o'sha yotgan joyimda 2002 yili, bundan 18 yil muqaddam oqqan daryo qo'shig'i o'sha bemor holimda o'zimga kelib, bemalol og'izla ishlab, u payt bintli tikilgan, endi betligi endi o'sha payt. Men doktor emasman-ku, men shifokor emasman, endi uni o'zi ko'rib turib tikkan-da buni. Bet yirtilgan o'sha qaymoqni tegi bonkasi shotni yirtgan. Qaymoqni bonkasimi yo? O'sha men unaqacha to'polonchilik dadam emas, o'sha avtohalokatdan keyin Sardor. Endi shisha idishlarni boshqachalari ham bor-da. Endi ko'rdingizmi odamni 50 og'izga ele tutib bo'lmaydi. Yo'q, bu savol edi. Shunchaki. Endi savol endi sizga ham baribir siz mani oldim kelguncha baribir fikrlagansiz-ku, qanaqa savol beraygin hozir. Qanaqa qilib ichidagi dardlarini bilsam bo'larkin. Boshqa qanaqa xulosalarni berdi o'sha fojia? Masalan, o'sha payt endi xalqda biz bilasiz-ku, xalqda keng tarqalgan paytda unda unaqa internetlar yo'q edi. U paytda hamma gap-so'z birdaniga o'tib ketardi. Shu bolaga ko'staydi. Bu bola kechalari yurgani uchun qog'ozga o'rib aytganim. Xudoga xush kelmagan. Ha, endi to'g'ri, u taraflari bo'lgani uchun. Ani upatam ko'paydi. Ana, shex, bitta taraflari bor-da. Zo'r qog'oz yuradi, lekin. Ha, zo'r chiqatlari ko'paydi. Men ta olaman, meni qanaq qilib bekitadigan joyim yo'q. Voy yetay bilan yop bo'lmaydi-yu. Bu xudodan bekita olmaysiz-ku. Misol, men bilan o'sha paytda o'tirgan o'rtoqlarim bo'lgan. To'g'risini aytaman, nima qilish kerak? Hayot shunga majbur qilganmi? Yo o'zimizni nafsimiz bo'yit degan nafs yomon narsa de. Nafsim meni yomon balodir, nek uylarga soladi. Endi o'sha paytda o'rtoqlarimiz, anu yaxshi ko'rinadiganlar, chunki men sizga anu sertakallumlar ko'p bo'lgan, chunki keling, toshiymiz, bitta qozonqob yeymiz. U paytlar choyxonalarga chaqirishardi, choyxonalarga borardi, ulpatlar bilan, og'ayinlar bilan. O'sha yerda najmxo'rlik boshlanib ketardi. Qizlar orasida chiqasmi? Endi to'g'risi, yoqimtoy yigit bo'lgansiz, o'sha payi. Endi u unaqa data, unaqa chegaradan chiqib ketmagan bo'lsam ham Sardorjon. Sho'x bo'lganman. Sho'x bo'lgansiz. To'g'ri, sevmagan kim bor? Sevilmagan kim bor? Sevganman. Men ham hayotda yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rganni yaxshi ko'rasiz. Necha korpusli bu obshijitlar yuragidagi. Eh, endi ya, unaqa obshijitlar, unaqa endi o'zim to'g'risini aytsam, ko'ynim bo'shroq. Juda. Ha, ko'ynim bo'sh, ani rahim dil gaplar gapirib olsa agar, ani sizani qalb tomirlaringizga tegib qo'yadigan gaplar gapirib olsa, ani
rahimdilsiz. Rahimdilligin chiqib qoladi, ya'ni. Shu mayliki. Keyin gaplasha qoling. O'zidan bechara yasa oladi bir xillarini, bir xillar rost ekasizmi, meni sizni muxlisingiz bo'lib. Voy, nima balolarni ko'rmadi bu boshla Sardorjon bu. Abdullakka mana samimiysiz-da gaplashganda. Bekitmayapsiz, ochuvchasiz gapiryapsiz. Shu bitta savol bavr turibdi-da. Shunga men nuqta qo'ymasa bo'lmaydi. Nima uchun shu prikol bor? Men tushunmayman. Nima uchun million basharayam deb chiqdingiz-a? U yana bitta voqea. Nima uchun Abdulla Qurbonov doim nima bilan tur bog'lashadi? Tutunlar. Kayf. Nimaga? Nimaga? Mana shuni ochuvchasiga aytinglar, bir hayotingizda shunaqa bir davr bo'lganmi? Yo'q, haligi aytdingiz-ku mana masalan, ha? Yoshligimda bo'lgan masalan, ko'nglim bo'shaydi, unaqa edi, bunaqa edi. Yo, nima uchun shu aynan shu kuldiradigan guruhlar deymiz, shu sizni xalqqa mashinaga ko'rsatishadi. Bu o'tmishingizmi yo hozirgi davringizdagi bir qanaqadir bir parishon xotirlikmi balki sizdagi? Shu gapirayotganlar o'zi qilmaydi deb o'ylaysiz. Shu savolingiz tegdi, bitta o'zingizni beringchi. Bizni tema qilib olib chiqadi-yu. Ushalarni o'zi ham shunaqa parishon xotir. Ha, ular ham misol parishon holat. Men parishon bo'lmayman misol. Nu qilganman, qilmagan emasman. Nimani bekitaman? Qilganman, chekkanman. Chekkan. Lekin bittasiz emas-ku. Bitta? Lekin bitta emasman men. Endi ular meni tema qilib olib chiqdi-da, уже men tema qilib olib chiqishki, ularni o'zi shu narsadan xabari bor. Ularni o'zi nimaiki meni boshimga shu musibat keldi-da, men o'sha endi to'g'risini aytish kerak, o'sha meni qamalgan paytim. Rost, nimasini bekitamiz xalqdan. Bilamiz. Qamalgan paytim shu muammo bilan qamalganman. Keyin bular mana qarang-da, mazlum ustidan kuladi, bular bo'ldi mana, hop, kulgi qildi men. Kulgi qilgandan keyin o'ziga savol bera olmayapti-ki bitta odam. O'zing qanaqasan? O'zing qanaqasan degan savol berish kerak ularga, ularni o'ziga shu gapirib chiqyapti-yu, o'zing qanaqasan? O'zing ular endi qiziqchida endi klon. Ular meni olib chiqyapti-yu, o'zini dunyo qarashi bilan olib chiqyapti-da, ular o'zi shunaqa. Ular o'zi shunaqa. Men ham chakkanman, chakmagan emasman. Chakkanman. Chakkanman. Nima? Mendan boshqa odam yo'q. Mendan boshqa odam yo'q. Boshqa san'atkor. Endi meni boshimga o'sha qamalganimni boyisidan shular shu narsani menga taqqoslab chiqdi. U payt sharoit bilan hozirgi sharoitni taqqoslang. Oldin bizda nima deydi? Yoshligimizda ko'chalarda bo'lardi, to'ylarda. To'ylar ko'chalarda bo'lardi. Ya'ni ana qilib tushuntirib aytganda ko'cha bolalari bo'lardi. To'y buzadigan bolalar. O'sha paytda endi biz hamma odamlarni har xillarini ko'rdik-da shu yoshimizgacha. Davrga moslashib. Davrga moslashib yashaganmiz. Endi hozir Xudoga shukr, alhamdulillah robbil alamin. Hammasi o'rniga tushib ham ketdi. U kunlar misol orqada qolgani bilan meni qalbimda turibdi, yuragimda. Bu esdan mani esimdan chiqmagan, misol esimdan chiqmaydi ham. Butun umr esimda turadi. Endi har bandaga ham insob bersin Robbim Alloh. Insob bermasa qiyin. Hamma ham nafs jilovlashib bilish kerak, nafs jilovlansa. Shu nafs tiyilsa hammasi yaxshi bo'lib ketaveradi o'z o'rniga tushib. Abdullaga qo'lingizdagi uzuvlaringiz. Bu yaqindagina bizning telekanalda bir video lavha qo'yildi. Sizga to'y xizmatida ko'layotganingizda kimdir kelib uzuv taqib qo'ydi. Bu hammasi shunaqa sovg'ami? Endi yo, buni Jaloliddin degan Amerikaga ketgan o'rtog'im bor. Buni u o'rtog'im hadya qilgan. Shu uzugimni ko'rsam, shu o'rtog'im eslayman. Bu kumush, bu ham kumush, bu ham kumush. Buni muxlislarim hadya qilgan. O'sha to'ydami? Yo'q, u boshqami? Ha, o'sha to'yda, o'sha to'yda. Ha, buni endi o'ylanganimda keldim, istaqman shu. Ha, ay, qo'lingizda qarang, biz taqmaymiz, ey. Istaqmaganmisiz? Yo'q, taqaman. Taqib yurmayman. Men masalan o'rganib qolganman, deb xuddi nima deydi?
من اورگانش دیگه نیم من اورگان اورگانو کجیم من مکش کولم ده در نرسه ترگانی یخش دیج من اصلا اورگانش دیگه میدن لیکن ساعت تقریباً اون دنیم من مدل یکات کویلین داشتم ساعت من هر دایم چی کولم وقت که قرار بیارم از نمیکید که بارس بید که بارس شو ساعت هر دایم من ده بار ساعت زولانی اندشی هم از اینو برخی کمتر بارم نو ارتاقم باش جلال نه امریکا دیاشید و ارتاق حضور سوا قل شرکن دیست که این دی اسلب ترمان دیش بود و من مخلص لرم نه هدیه و بو جفت خلالم از ایالم از دن عمر یل داشم از دن توی دیگن دی خکمت بار شیخ نمو اوچو خاضر گی دورده عبدالله قربانف این بلمز قزدور سندکارده تن ساخش بلن یورد اساسا ایال خانندلارمزه کوپی هم از برکت هست. لیکن عبدالله قربانیف تن ساختش چون چی دیگه؟ قرار بله ویرار که از تو ولده. نیه؟ تن ساختش؟ این نیم. مجازی. یه این دی. ایال کش لده. با بار لگن سبب منش نقد بولی من کی ما؟ این ول لگه سخن دیش لیده این دی. مخلص نه. خر تایف است بولاده این سردار. این دی من تن ساختش منگی کریم مثلا برنج. نمیگی کری او مثلا من یکی کشی بسن یا سیزه تن ساخچیست چون تگیز دیگن یعنی بو قرال ویز بلان بیرر کنز تویده نمو چون قرال؟ کورتیزم منه او دمله نمله دمیده من ده قرال بی نقلده الکتراشوکر یا الکتراشوک الکتراشوک هنو من کچه دن جنجل ماجارا بود کن پایده می‌ت الکتراشوک آبیورد می‌نده خویت بولاد یوی غرخل من اوجش یهوده توی دکیلم قسترمان دسته شرخت یا یا تو که اون رو آرسته می‌تونه چوچکیت که یهچت دهش یا اونقدر توی دکسترات که آدم گونه قلیم عصب که تیه مثلا عصب که تیه یابش کندر ده آ یابش کندر ده این تیان تان یچو اگر لب ولادی توی ده شرخلات با از آن آقلا استی زن نرآتر دیزه قرال مسئله ایله که سانو سام از زشیت دیگه نو زیز خم وایلش که این من مثلا اون شدی که آدم مسئله مثال من اونه که اونو سپرت می مسما یا کی بر اونو اورشه اونه که جقایل قوار می من اورشه شنچین وزارا ترسن لیه مقصد ده تو ایله دختیات بولی لیه آن لره که آدکنه آدم عبدالله که ممکن می آنیز که کسی یا یا اونه که اونه که اونه که سردار ما نبارد اونه که شرخید تن ده آنه که در لقام یا اونه که ی تادی خامه نرسن دوره شپایت کوریان در دیپ تیان در اصلا میتیگه مزه ماش توک بلن اورا ما بر تو کوریان شکلت کنسر بر تو مری زنده قالد لیکن برو که من تیکس گنم یا اون تی برو اون گوشتی تو کورا دیو اوشه دی؟ سال آنو آقا خلا در قیار نه یکلش میخوای قاسم میشیم زارا یورسون میشیم تیان بالا نر رابوسون دت تو گوشت کجیس که ماست وارو تویل دانو خسارت نیتی یعنی غرض نیتی آدم نه بار کو بارو تورم یعنی یو بار اون اصلا این کار کلامی است توی ده هر کل خارکتر هر کل شرایط دوله توی قانه بارگنده آنو سال بلمی زور یعنی دم مثلا دکی می انتبولیش ممکن برخی لر نه آنو نه قزل نه آنو قزل آنو آدم لیکی موج نبود قلادی ممکن بوده چون از اون آدم برکن بیت آدم شنگ قلده ایشان هست سردار اشفلیت برو من ما هم قرقی ایزدن کلو محشت ایزدن کچاله گپر مخچه بگه نگنده من بوینم نه تارتوات بینم خولی که قرار بروردم و این زوله این میکروفون ده اشفلیت آسلی قرقی ایزدن بیت آدم کلو بوین ایزدن اشلیسه قنقه چونه میلیون میلیون آدم لن اینکه دیرگن ایزدن که آدم لن که این بلسم اوش آدم منگه چید که آدم نوشه توی خانه دم تسکیل اکه میگه یخش رو واجلم مگه آدم نبولده که اوشون اقا آدم یعنی کوی نیزگه آمه این دو کچرم تو رب قوی وقتی او آدم اوچون باشق آدم لگه کچرم تو رب قوی دیوزا این حپا و این توی خانه ده خرق آدم بولده خرق ده شرایط چون اقا گبله سردار عبدالله که سیزگه بیرماخ چی بگن سوالم اصل ده شلردن عبارت دیده سیز سال چو چی دی صحبت پایده ده پرکت سوالیز آغر را بار لیکن بار ایده لیکن مولانه برمیم او جزگه ایتب قویشم کره اون ارسانه قدر آرته ده ایتب قویمستگی اوشه سوالانه شون اقا گپلر حقه ده لیکن منم چو خاضرگی برلگن سوالانه اوز چی دیم بر کترین که رو خیت ده سمیمیلیک و جو دیم قزق بولدم منم چون اوز یه ترلید بولدم
Shuning uchun mehmondorchilik uchun rahmat, samimiy suhbatingiz uchun va iqrorliklaringiz uchun ham. Xolo sizlarga ham rahmat shunchalik. Akam bilan birpas samimiy suhbatlashamiz deb bizni dardlarimizni tinglagani, bizni dardimizni, bizni ichki tuyg'ularimizni yana ham yuzaga chiqaraman deb kelibsizlar. Sizlarga avvalo sizga rahmat shu milliy kanalimizni hamma rahbariyatiga, hamma tasaddi xodimlariga tashakkurimni bildiraman. Doim el-yurt xizmatidan qolmasdan, tolmasdan beminnat xizmatingizlar uchun o'zimni tashakkurimni bildiraman. Doim eshigimiz ochiq. Qachon kelaman desanglar, kelinglar. Biz mehmon do'stlar xonadonida xudo xolasa boringlarga shukr hammanglar. Doim yuzimiz yorug' bo'lsin. El oldida, oilamiz oldida, do'stlarimiz, birodarlarimiz hamma o'ylagan murodi maqsadiga erishsin. Bu dunyoda hech kim armonda o'tmasin, ilohim. Armonda o'tmasin. Boringizga shukr, Sardor. Rahmat. Sizga ham ijodingizga omad. Amin. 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 Hozir sovuq kunlarda kasalliklar avj olgan paytda ko'pchilik limonini. Shu boyadan bir hayron bo'lib turibman, shu limon o'ynab o'tiribsiz buni. O'ynab o'tirganda buni efirning maslahatlari chiqadi-da, yog'lari chiqadi-da, foydali deyishadi. Lekin buni o'zini yesa ko'proq foydali. Lekin agar limonni xush ko'rsangiz, lekin uni ta'mi haligi achchiqligi deymidim, o'shanisi xalal beradigan bo'lsa, hozirda Mantella suvlari mana shunaqa limon ta'mi bilan chiqmoqda. Tavsiya etamiz. Bu yotoqxonamiz. Bu detski bolalar buni ham o'yinga. Elektr shoklar ko'rsatdi. Bu sizning bizning garderob. Ha, garderob. Abdulla Qurbonov garderobi. Yozgi, qishki qilib mana shuki. Uh, chemodanlarni qaranglar. Keliningiz tavsiyalari bilan qildirganman mana shuni joylashtiraman. Bitta yozgi, bittasida qishki kiyimlar turadi, sheyx. Men hamas harqatdan endi butun dunyoni qatiga borgan bo'lsam, o'sha yerdan galstuklarni qaraylik ko'pligini. Galstuk yaxshi ko'rasizmi? Endi bilasiz, klassik kiyinasiz, siz doim. Ha, takku endi solidning kiyinishga harakat qilaveraman, har doim, sheyx. Dini. Xo'p, elektr shokeringiz qani? Elektr shokeringiz qani ko'rsating. Tashavordim men. Do'stlarim berib turdi, uni og'aylar berib turmadi. Men o'ylovdim, az garderob. Aka, avvaling har xil sharoit bo'ladi to'yxonada. Studiya. Studiya podolimmi? Ijodxonamizda endi, ijodxona. Endi har bir san'atkorga kerak bo'lar ekanda, va o'zimizning joyimiz bo'lsa, o'zimiz ijod qilamiz, va sozandalar keladi. Bu yoq ota-onamga qilganman, bu yoq tarafni. Hojona hojota u yoqda yashashadi, kelishsam. Hamma narsa ichida joylashgan bu yoqda. Bu yoq endi mana tandirxona. Hammada basseyn bo'lsa, bularda fontan. Mana har qanaqa vaziyatda o'choqlarim bor mana. O'choqlarni ochib, bir payt oshlar, mana o'zbekning o'choq tandiri, o'choq yoqib, bir payt oshlaqing kelib qoladi mana. Mehmonlar kelib qolsa, ko'p mehmon kelganda o'choq yoqamiz. Buni ham o'ziga yarasha bir gashti bor. Yozlarda mana keliningiz bu tandirxonamiz. Mana tandir ishlatib turiladi mana. Qancha bo'ldi bu butni anaqa qilganingizga, olganingizga, qurganingizga? 20 yil. Ha, 20 yil bo'ldi. 20 yildan shu mashtigasa, mashtda bu 1999 yili boshlab 2006 yili bitirganman men. Hay bola, yiqilib tushmagin tan. Eshing itar boring, chex. Sardorjon, mashtdan boshqa ozgina egamiz endi. Egilgan boshqa qilich kesmaydi deb. Mana mashit mani ijodxonam. Bolalar bilan shu yerga tushamiz, mana gitara bor. Yani sintezatorlar bor, uslitillar bor. Yoqamiz shotki sozandalarni olib kelib, yangi qo'shiq yaralib o'tganda mana shu yerda gumba raqasir ishlaymiz. Mana bu mani padar buzurg'orim rasmlari. Otamiz. Bular hammasi hadiyalar, bular hammasi muxlislar tomonidan bizga bo'lgan hadiyalar, tashakkurnomalar. Mana bu sintezatorimiz, mana mashinada qo'shiq yaraladi. Mana shu Kronix butun orkestr vazifasini bajaradigan sozim asbobimiz.
Bundan sazandalarımız məşğul. Bu Müzəffər oğlum bu. Hafız bu atkan oğlumuz mənə məşğul. Sərdar Rəxim Qamadı bu ilə. Müzəffər can. Mənə vetti mənə ustazlarım mənə. Rəsimləri mənə. Faruq dadam mənə. Çişkən rəsimim. İngi mənə vetti. Azad əkəm Ləvənə. Azad Beykəm. Şükürlə əkəm. Abdürəşir. Dastan Can. Əlişir Rözmətov. Mənə. İn yakın sənət kirib ki gəlimdən bugən ustazlarım. Bula mənə indi Mavlud əpəm lə, mənə ana canım lə. Bula mənə doğran əkəm lə, mənə burada yakın dostlarım, mənə dadalarım bitti. Qob, yaşlı gündən şu apadaların içli gidi qatdı bu gəmimiz. Qoşıqla şüttə yerələdi, şüttə icat qılamız. Qozumuz bir məlal, hani yatıb işləyir gəncəyimiz, deyil? Ha, qorundur. Yatıb işləyimiz. Mən studiya mıdır böyle mən? Avaz yazadığın anakalı yok ha? Avaz yazadığın studiya gəlbəttə bu profesional studiyalə gəbəramız. Repetitsiya vəttə. Ha, bu repetitsiyon yox. Qaysı kamera mən avazım yazadığı bilmədim. Keyingi nişanda görüşgünçə xayr. Siz bilən elinin süyüklü, samimi, mart və açıq qongil cüdəyən mülayim sənətkarı Abdullah Qurbanov idi. Rahmat, Sardar. Barızı gəşkir. Xoş kibsilə. Mən sənəni qorganına başım asman gəyətdi. Hər daim şu icatkarlarını, hani açılməgən qırılarını açıb yerə, Sardar can. Sizə təşəkkür. Açıldı, yaman açıldılik. Yələkin sizə. Qan. Bol, stop. Obşi, stop. Qan, şeyflə. Qanaq qıbxalı keçə qoru bub getmədiyiz. Boşqa sənətkarlar otanan bub keçişdi. İndi qarı qarı bölüş, hər bir bəndəki bəxt, qarılı mərtəbəs. Əgər qarı bölüş, əgər həmmə nəsib qəndə, həmmə qarı bəb gedər. Məktəbdə 5-ci dəngi gün mən səxnəyə çıx gedib qəm, mən özü boldu, şü müxurdunə gəm mənə. Şü sənətdə qatda boldum, deyəmə? Mənə künə nüməyəm boldu, doğru qıdırış gedib qaldı. Doğru. Mən əbdək elədən doğru dərmanı qıdırış gedib qaldı. Bir tək nöbqə basıq, təyyal cavab verərkən, palan palan əbdək edib qaldı. Xərin? Doğrusu deyə qaldı, oturgən cəyizdə aldım. Mənə xuda qışqır, şu doğurlanı, şu zamanlanı qorub yaşa qalmaz. Ki, şu zamanı qorub, şuna qaq qarımız həmiz həyə? Qarım. Valla indi, oh, nəkəm rəhmətli bu, gittiləm, xurdu nəkəm. Şostanam de Xocubay ekə. Yomantasır qoz, mən dinozavr deyək ozum qısqa olmam var. Şünç odam. Siz bunaqə dinozavr deyək, sıxım indi, mənə məşə doğurdu. Məşə 30 il içində. Mən triligin gəzi. Topkəllərim, yokatkəllərim. Dedi, məşə ustazlarımızı hazır ki şağırdı. Hizmət qılışı yaptı. Qur, etpetki hizmət görsəyiz, çay qırıb, çay qıyı verməyir. Sonra etpetliqə varsayız, salamı yaptı. Qur, hali getkəndi, telefon oyunu oturadı. Bu qanaq bu, onu, ki gün siz həm onu qıvatkən, pavi dinəsi ki, onu qıvatkən xarakteri gerəşə, xarakteri qorsatəsdik ki. Kəyən şunə video qəb çıxar varşad? Kim yəmə, Abdullah yəmə? Kim yəmə, amma bu çıxar idi. Bu, usə Abdullah Qrayni. Nəsə bu? Topu toru yapar vəsə. Nəsə tərəf mi? Tazırını verin. Bəqət video qəb aldırma, indi. Yo, indi, hazır itpətləyə varsa gəm. Video qəb aldırma, başına sorvalayın. Azı indəmi digam oldu. Demək ki? O istirpon var, o istirpon. Faydası yox, bu nətək telefon və azı şim. Bu fərişdələrimiz var, həmimiz də siz deyəm, biz deyəm. Yazıb kitablarımız gə, xisab kitab kitablarımız gə yazılıb alırdı, Sərdar can. Səvaliyini öyləyə bir. Xəliyə gəpli bekar getmədim, demək xorumayız. Bu kulüb etilgəni yox idi, əslədə, sizi bilməyiz. Məsələn, salahiyyətdəyiz, əncə sənətkarlarına İslam boyu üçün məşə, din boyu üçün cüdəyəm yuqarırıq, deyil məsələn? Ləkin, bugün gündə atın ailə, qarələ, qoz, içə digilə cüdəyəm qöpdi, internetki qoyu aləyib, xalq qavazı oqvat gələ. Uşələ ki, uiz bilim bir qoysiz, bələr ki, nə? Din ulamaları, din ulamaları. Ulanın işi gələşikə haqqımız yox. Nəyə ki, ula əxli ilimlə, deyil mi? Özümüz işimiz, özümüz yolumuz, özümüz icadımız bizdən bənd boğanımız yaxşıdır. Kitabı deyəm yazılgənim, yaxşılıq qılın. Yaxşılıq qılın. Yaxşılıq qılamayabsın, yamallıq qılmayın. Abdullah Qurbanov ilə Adab Nama dərsi davam etədi və kəngi səhəli götəmsin.